Assalomu alaykum, hurmatli aziz birodarlar. Alloh kuningizga xayrli va barakatli qilsin. Mana shu Xpeng'imizni sotamiz. 5000 probegi bor, 2019. Ko'rsatamiz sizlarga. Holat yaxshi. Mana ko'rinishi o'zi. Holat tutilgan holatda bu sentyabrda kirgan mashina o'zlari minishib probeg 5000 bo'lgan. Yaxshi qaralgan mashina. Taksometr yopib tashlashibdi, taksometr yo'qgan. Xo'sh. Holati yaxshi. Faqat ishxonasiga borib kelib minilgan mashina. Probegini ko'rsatib qo'yamiz sizlarga, aziz birodarlar. 5219 km yurgan. Bu 350 yuradigan. O'sha birinchi kirib kelgan oddiy mashina, prostoy. Mana o'zi bakovoy qoraytirilgan. Uningga lavovoy asqolkalardan himoya qilish uchun mikron qo'yilgan, bronironli laminatsiya qilingan. Mashinaning holati yaxshi. Qiziqqanlar, jiddiy niyat bo'lganlar, telefon qilinglar, nasib bo'lsa, xaridor qiziqsanglar, ega mashinaning egasiga olib chiqamiz, kelishtirib sotib yuboradi.